Assalomu alaykum YouTube kanal obunachilarimiz, bizi ashaddiy muxlislarimiz. Bugungi abzorimiz personalni kompyuterimizni xolasa chiroyli qilib kuchaytirib beramiz. Bu kesni o'zimiz ancha oldin yig'ib bergan edik. Shunga endi hozirgi programmalarimizga jinde qiynalyaptikan. Shunga video karta cooler, eslarini RGB passwordga aloqa qilib, xolasa chotki holatga keltirib, egalariga topshiramiz. Kuzatishda davom etinglar bizni. Hozirgi programmalarimiz ham yildan yilga kuchayib ketyapti, shu sababli kompyuterlar ham tezda almashyapti. Xo'p, buni 5-6 yil nariyog'ida o'zimiz yig'ib bergan edik, video kartasi qolgan edi o'shanda ham. O'shanda aytganmiz, video kartangiz bo'lmaydiganmiz, seni hozir vaqti shu kunda ekan, mana video kartalarni ham yaxshisiga almashtirib beramiz. Video kartalari charchab qopti, video kartalari ham palasa tashlab yuboryapti ekranga. Xo'p, buni olib tashlab, o'rniga yaxshi video kartalarimizni ham qo'yib beramiz. Platalarimizni ham bo'shatib oldik, xudo xolasi bularni akkuratni qilib, yana boshqatdan o'ziga chiroyli qilib kullerlarni almashtirib, chiroyli qilib yana joyiga qaytarib yig'amiz. Xo'p, bunga qo'yiladigan narsalar kuller qo'yamiz, yana qo'shimcha 8 GB operativka qo'shib beramiz. O'zida bir dona 8 GB ekan, xo'p, buni SSD yangi ekan. Bu SSD'miz ham charchab qopti, Kingston firmasiniki, bu ancha oldin qo'yilgan ekan. Xo'p, platamizga keladigan bo'lsak, GB 881 bo'ladi bu platamiz. Juda ham vaqtiga kuchli plata bo'lgan, lekin hozir ham yomon emas. i3 4160 4-chi pokoleniya bo'ladi bu. Blok kütanımıza keledigen bu sek, blok kütanımız Cooler Master 200 Watt'li 80 Plus bronzaligi judo ham sıfat bo'yicha ancha yaxshi. Blok kütanımız bunga bemalol yetadi. Xo'p, kullerga keledigen bu sek, kullerda shuni tanladik, RGB podsvetkali. Klientimiz juda ham qimmat bu kutmasa rasvoti deyishdi. Shunga byudjetni varianta qilib kuchaytirib beryapmiz. Kullerimiz axlajdinilari yaxshi. Endi juda brendi zo'r emas, lekin sifat bo'yicha hozircha yaxshi. Atkas qilgani yo'q. Axshilayapti o'zini. Blankelari, termopastasi bu. Xo'p, shuni ustunovka qilib beramiz platamizga. Kuzatishda davom etinglar. Xo'p, blankelarni qo'yib, qotirib chiroyli qilib qo'ydik. Endi bunga termopasta surkab, kullerimizni qotiramiz. Blankelarni yechib tashlaymiz. Eng chiroyli qiziq joylari, shu ko'chiradigan joylari, ko'pchilikka ma'qul kelsa kerak deb o'ylaymiz shu joylarini. Termopastalarni surkab qo'ydik, bizning original termopastasini qo'yib qotirib chiroyli qilib qo'ydik. Xo'p, keyingi masalamiz bunga operativkalarni qo'yib, xudo xolasa operativkalarimizni ham xudo xolasa qo'yib, chiroyli qilib tayyor qilib qo'ydik, ko'rishlar mumkin. Endi keyingi navbatdagi ishimiz buni Windows qilib proverka qilib olishimiz kerak, keskiga qotirishdan oldin. Kesga to'xtaladigan bo'lsak, MyPro kesimizni oqini tanlashdi mijozimiz, RGB podsvetkaligini. Xo'p, protsessorlarimizni, platalarimizni shunga chiroyli qilib xotira ustunovka qilib beramiz. Kesimiz hozir juda ham trendga chiqib ketgan kes, narxi juda ham arzon, qimmat emas. SSD'mizni 2603-2204 da qo'yib bergan ekanmiz, bunga ham ancha bo'lib qopti. Xo'p, bunda o'zi SSD'miz 120 TB bo'lganchi Windows shunga urib beramiz, yana qo'shimcha bunga 256 GB lik ustunovka qilib beramiz. Sababi yana qo'shimcha vin qo'yib olamiz deyishdi, vintimiz bor deyishdi. Ikkita SSD'ni baravar qilib ustma-ust qilib yopishtirib qo'yamiz. Bu bir-biriga ziyon tegmaydi, qizimaydi, og'ir emas. Tega o'zlarini HDD'lar qo'yib olishar ekan o'zlari. Shuni ustunovka qilib beramiz qo'shimcha qilib endi. Xo'p, bo'lishlar mumkin. Mana xotirib chiroyli qilib qo'ydik. Blokdaniga ham zarari xalaqit bermaydi. Tega o'zlari vintlarni qo'yib olishadi. Latani chiroyli qilib qotirib qo'ydik. Ko'rishlar mumkin. Xudo xolasa buni chiroyli qilib yig'ib egalariga topshiramiz. Dizayniga e'tibor berasizlar, juda ham skrovli chiqdi. Simlarni akkuratni qilib o'tkazib, ko'rinmaydigan qilib berdik. Endi video karta qoldi. Xudo xolasa menga Excel firmanikini GTX 1050 4 GB DDR5 128 bitli video kartasini tanladik. Buni Corel Draft'ga ishlatishar ekan, bemalol Corel Draft'da ishlarini bemalol qilishlari mumkin. Video kartamiz qimmat emas, bu ham o'rtacha byudjetli varianti. 3-chi o'yinni ham bemalol o'ynaveradi. Video kartamiz display port, HDMI port, DVI portlari mavjud. Juda ham rasxot kam. Xo'p, qo'shimcha qilib platamizga Wi-Fi adapter qo'yib beryapmiz. Labeling firmanikini AS650M PCI slotligini qo'yib beryapmiz. Bu 2.4 5 GHz larni poddershga qiladi. Hozirga juda ham ixcham va juda ham yaxshi sifati. Shuni ustunovka qilib beramiz. Bo'lishlar mumkin. Tezligi ham juda ham yaxshi. Skorosi uzoqdan ham tortadi. Video kartani tagiga ustunovka qilib beramiz buni. Egalariga xudo xolasa ma'qul keladigan yutamiz. Video kartani qo'yib, tagiga qo'yib qotirib qo'ydik. Mana ko'rishlar mumkin, antennalarni pastga qaratib 100B Wi-Fi dan ko'ra ancha tez.
kimga shunaqa kompyuterlar kerak bo'lsa, zborkalar kerak bo'lsa, kuchaytirish kerak bo'lgan qanaqa ish bo'lsa, bizga bemalol murojaat qila olasizlar. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha chiroyli va sifatli ish qilib berishga harakat qilamiz. Bizning kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Hamisha biz sizlarni xizmatlaymiz. Sog' va salomat bo'linglar.